Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Erik televiziyasiga xush keldinglar. Bugungi siyoset maydoni suhbat programmamizda Kanadada yaşayotgan damlıq tonulgan şairlerimizden Ahmetcan Osman efendim bilen Avustralya'da yaşayotgan pişqadam inqilobchi Ahmet Egamberdi efendim o'tirisida elib berilgan bir qitimliq siyosiy suhbat ekranimizda bo'ladi. Diqqat qilib anglag'aysizlar. Assalamu alaikum Ahmet'e qanday bolаңыз? Wa alaykum assalam Ahmetcan. Salam etdiniz yaxşı. Allah'a şükür. Yaxşı duruyortum. Bazı meseleler var, aydınlaştırılışqa tegishlik bo'lgan. Endi siz zamanımızdaki tirik şahitlarning biri davoyimizga nisbatan. Şuna menimcha siz bilan azroq paranglashib suhbat olib berish nəhayət əhəmiyyətli bir iş deb qarayman. Aldı bilan sizdən bundaq bir sual soray. Bizninki Şərqi Türkistan, Vətən istədiyi Şərqi Türkistan davasını elib beriyotgan təşkilatlar adətdə Xitayının Şərqi Türkistanını besib alğanlığını 1949 yıldan başlaydı. Sizningcha mushundaq elish alsak bo'lamdi yoki uni aynan shu 1759 yildan boshlasak bo'lamdi bisilgan zaminligini Sharq Turkistonda. Mushunda bir o'zingizning ko'z qarashlarini deb bergan bo'lsangiz. Bo'ladi. Bizning davoyimizdan başını şəqqidəki kişilər hər xil təbirlərini verdi. Mening özümdən ko'z qarashcha Şərqi Türkistan davası bugün başlanıb qalğan dava emas bu. 1759 yılı uluq vətənimiz Şərqi Türkistan'ı Mancu Xitay istibdadları besib alğandan keyin, yani işğal qılıb alğandan keyin bu dava bir minut, bir sekund mu toxtab qalmay davamlı qalda davamlaşıb geldi. Keyinki vaqtida bu 1863 yılı Yaqub Bey'nin devleti kuruldu. Lekin bu devletin ömrü 10 neçə yılga sozuldu. Onun için bu devlet taşqi güçlerinin bulupmu Mancu Xitay istibdadlarının işğalı bilen Yaqub Bey devleti yıkıldı. Yani şundaq ahvalda bolsa-mı, xalqımız Mancu Xitay istibdadlarının işğalıga qarşı körüşünü davamlı elib bardı. Şu jarayanlarda nurgulluğun, olluğun, yüzlügen kahramanlarımız çıktı. Milyonluğun şehitlerimiz öldü. Ayallarımız, ellerimiz, ballarımız şu müstakillik inqilabıda nəhayət çoğ gayretlerini gösterdi. Keyinki vakitlarda bu dava davamlaşıp 1900 yıllarının başlarında Qumulda başlanğan Tümür Xəlpə, Gojiniyaz Hacılarınki karşılık hareketleri, kozgalanları bilen bu dava yana yukarı pelleye götürüldü. Şunun bilen 1933 yılı 11. ayının 12. günü uluq vətənimizdən kadimi şəhəri, kadimi paytaxtımız bolğan Qashqar şəhərində Savit Damollan başçılığındaki hükümet kuruldu. Bununla Gojiniyaz Hacim Cumhur Reis oldu. Ama lakin bu Cumhuriyetimizden ömrüme ait kıskı oldu. Bununla Sovet İmperiyası hem şununla okşaş Macuniyin şununla okşaş bu Gomindan Xitaylarınki Şımsay'ın ardışı bilen bu hakimiyet mi yıkıldı. Lekin halkımız milli müstakillikte boğan bu görüşüne
bir gün to'xtatmay, yana 1944 yılı 11 yıldan keyin yana ikkinchi Cumhuriyetimizni qurgan bo'ldi. Bu Cumhuriyetimiz G'o'ljadagi Sharqiy Turkiston İstiqlal Cumhuriyeti nomi bilan dunyoga e'lon qilingan bo'ldi. Bu Cumhuriyet 1944 yıldan 1949 yılgacha özünün hayatını hüküm sürdü. Lekin Sovet imperiyası hem Xitay komünistlerinin özara suikastleri bilen bu Cumhuriyetimiz ahiri mağlup oldu. Şunun bilen bizden bu azatlık küreşlerimiz gerçi her türlü devirlerde, her türlü sebepler bilen mağlubiyetke uçurgan bolsa, lekin halkımız özünün müstakilliğini öz cilidek görüp, yani devamlı kaldı, öz kuruşunu başlagan oldu. Hem de bu yerde sizden ben yeni bir sual. Meyli Yakup Bey Dövleti olsun veya ki 1933 yıldaki Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti olsun veya ki 1944 yılında kurulan Şarkı Türkistan İstiklal Cumhuriyeti olsun. Siz devamlık sözünüzde bazı sebepler tüpeyledin. Mağlup olan bolsun da ta'kidlab keldiniz. Sizningcha Yakup Bey Dövletining qurilishi ve şundaqla 1933 yıldaki devletimizin qurilishi veya ki 1944 yılda kurulan devletimizin qurulishidagi sebeplerini biraz tefsili sözlep ötken bolsanız. Bu sual nayet yaxşı sual oldu. Bizning inqilobimizdagi mağlup buluşlardaki sebepler birinci xalqaro sebepler tüpeylidir. Cahangir devletlerinin arılışı tüpeylidir. İkinci, Şarkı Türkistan'ın coğrafi muhitinin bir taşqi dünyaya tutuşuduğun, ya denizdagi tutuşuduğun bir o'rinda bo'lmasdan etrafida dünyadaki egiz tağlarını o'rab turishi bilan bu ishlar ko'p vaqtida inqiloblarimiz şu vatanimiz ichida ujuqtirilib dünya habersiz qolgan ahvoldan bo'ldi. Üçüncü bir mesele bu inqiloblarda bizden halkımızdan şunç köp kaldırı dökülgen bozma inqilobimizdagi bazı bir sebeple Milli İttifakımızdan müstehkem bulmaslığı liderlerimizden bir Irak'ını kördüğün ideyevi noktaya kilenmesliği milli kimligimizden aciz bolğanlığı muşundak bir sebepler bilen bu inqilabla mağlubiyet uçurgan oldu. Hem de 1933'teki Cumhuriyetimizden alaydık. Hoş. Sabit Damollam Cumhuriyetini elan kılgandan keyin özü hükümetinin baş ministerligiga tayinlandı. Şundaqla G'o'jiniyaz hojimni. Hoş. Yani Ürümchining atrofida Shimsega Xitoy ishg'oliyatchi hokimiyatga qarshi urush qilayotgan G'o'jiniyaz hojini Cumhuriyetning raisiga ko'z tayinlaydi, e'lon qiladi rais. Lekin oxirida G'o'jiniyaz hojim Qashqarga kelib o'zi bu Cumhuriyetni og'dirgan bo'ldi. Masalan, Sabit Damollamni tutib Shimsega topshirib berdi. Shundaqla o'zi Shimsay bilan Ürümchiga muavin ülkenin muavin reisi sifatida qaytadi. Ürümchiga bordi. Endi siz abay eskartgan sebeplerinin bu biri endi. Mening bu yerda so'raydiganim G'o'jiniyaz hojining
sabit damollamını tutup berişi ve şundakla Cumhuriyetimizin ağdırılışa sebep buluşu asasen sabit damollampa Hoca Niyaz Hacı'ma kandak baha beriş mümkün. Mening özümden karışça Hoca Niyaz Hacı bizning Sharq Turkiston tarixidagi şu o'tgan asrdagi o'tgan ulug' dehonlar qo'zg'olig'ining ulug' inqilobchilarining birisi. Ammo lekin 33-yildagi Sharqiy Turkiston Islom Cumhuriyetining qurilish masalasida Hoca Niyaz Hacımda inson bo'lish sifati bilan ba'zi bir xatoliklar o'tdi. Bundaq bo'lishining sababi bizning inqilobchi rahbarlarimizning dunyo qarashida to'liq bir maqsadning mustaqillik ideyasining mustahkam bo'lmasligi ham shuning bilan xalqni asosiy qatlamdan xalq ommasini tashkillab ketolmaganligi hem şunun bilan birga bu inqilob mezgilida davlat qurish mezgilida bo'lgan strategiya taktikalardan yaxshi foydalanmaganligidan bo'ldi. Hoca Niyaz Hacı bilen sabit damollamını silishtirgan vaqtimizda qandaqdir bu yerda bir xil prinsipal masalalarning ish ekanligini, ya'ni bo'layotgan ishlarning prinsipal masalalarga berib taqildiganligini, chetildiganligini his qilib qolamiz. Chunki sabit damollamning qurgan Sharq Turkiston Cumhuriyeti, yani tamamen mustaqillik meselesi. Hoca Niyaz Hacım'dan olsa, mesela Şinjan ülkesinin muavin reisi bulup Ürümçi gibi erişi. Bu kandakta sabit damollamning mustaqillik davası bilen farklı ekanligini his qilib qolamiz. Demek bu yerda cho'qim bir prinsipal meseleler badek qiladi. Muştaq tabirlesek, muştaq tasvirlesek bo'lamdi mesela. Menimcha bu sizning deganlaringiz to'g'ri. Sabit damollam bilan Hoca Niyaz Hacımning o'rtasidagi munosabatlarda birisida madara, murassiyatchilikka berilish, birida haqiqiy inqilobni mustaqillik yo'liga boshlab Sharq Turkistonni to'liq mustaqil qilish fikr ideyalarida ixtiloflar bo'ldi. Men shunday qarayman. Endi bu 33-yildagi bu Cumhuriyetimizdan yiqilib ketishidagi jiq sabablar bor. Şu vaqtdagi bizning coğrafiya sharoitimiz, dunyo vaziyati va boshqa masalalarda şu respublikaning mening o'zimning ko'z qarashimcha bir jonliq siyosat, taktika, strategiyalarda xatoliklar bo'ldi. Düşmanlar ko'paydi, shulardan bir foydalanish, shulardan bir bilib tashlab foydalanish, vaqt foydalanish, uzun müddet foydalanish jihatlarda bizning rahbarlarimizda ma'lum xatoliklar yuz berdi. Shuning uchunmi bizningki 33-yildagi bu davoimiz mag'lubiyat uchidi. Shu davrda masalan biz ko'p vaqtida Gomindan hükümetine ya Rusya'nın qilamiz, asasen o'ttirda turayotgan majuniy qo'shinlari var, majuniy kuchlar var. Asasen Qashqarni majuniy bosgan chaqda Sharq Turkiston Cumhuriyetini amalda qoldirgan kuchlarning birisi shu bo'ldi. Majuniyning bu Sharq Turkiston Cumhuriyetini mag'lub qilishida Sovet imperiyasining qo'li bo'ldi. Alayda majuniyni shu Qashqarga kelib soldi, shuning kuchidan foydalandi, ham shuning bilan birga bu Shimsay hokimiyatimi Sovet hukumatidan yardım bilan o'rnida turg'ashqa shu narsalar qo'llandi. Shu sabablar bilan bizning yangi tug'ilgan Cumhuriyetimiz texi beshikdan chiqib
ayıqıga turishqicha ulgurolmay mag'lub bo'lgan bo'ldi. Endi 1944-yilgi ikkinchi Cumhuriyetimizni alsaqmı, mening nazarimda bu Cumhuriyetning mag'lub bo'lishi, ag'darilishi demo yine siz eskartgan shu sabablar albatta bor. Shundaqla Orijinal Vajinin Qashqarga kelib Sabotda mollarni tutib berishi bilan ikkinchi Cumhuriyetda Ahmetcan efendilarninki Ürümchiga kelib birlashma hukumatga qatnashishi nisbalash mumkin deb qarayman. Meningcha Ahmet efendilarning Ürümchiga kelib birlashma hukumatga qatnashgan kuni meningcha Cumhuriyetning yoki mustaqillik davoyimizninki yo'nalishining o'zgargan kuni deb qarayman. Berbat bo'lishdan boshlashi. Chunki bu bizning milliy mustaqillik prinsipimizdan voz kechilgan va yoki uni aylanib o'tib ketgan modimizda. Hamda mushundaq sabablarni yana bugungi kundagi davoyimizda elib berayotgan davoyimizdami ko'gili va yoki shundan ibrat elishga bo'ladigan taraflarmi bormi? Mening qarashimcha intayin cho'ng ibrat savoq oladigan taraflar bor. Sharqiy Turkiston davosi boshlanishi bilan mustaqillik davosi bu. Ammo lekin shu mustaqillik davosiga davomli holda kulangi tushirayotgan Sharqiy Turkistonning mustaqillik davosini sotadigan bir o'chim unsurlar bor. Bu dersler Yakup Bek devrinden bo'ldi. Keyinki 33-yildagi birinchi respublikamizdan bo'ldi. 44-yildagi Cumhuriyet ichidagi odamlarimizdan bo'ldi. Bir haqiqiy mustaqillik bo'lgan to'liq ishonch ham shunga bo'lgan irodaning ojiz bo'lishi bilan 40 mingga yaqin qo'shini va bir davlat oxiri mag'lub bo'ldi. Buning sababi milliy ittifoqimizning mustahkam bo'lmaganligi, rahbarlarimizdan bir qismining Çin'i Türkiston quramiz degan orzular bilan ishki Xitoydagi urush tamomlansa, Kuomintang hukumati bizga avtonomiya berdi, muxtoriyat berdi, biz erkin yashaymiz degan ko'z qarashlar bo'ldi. Ko'proq bu odamlarning ko'z qarashlar shu davrda Ruslar qaraganda Xitoylarni ojizroq ko'rdi. Ularning ko'z qarashida agar biz Rusga chepilib qolsak, uning qo'llig'idan qutulolmaymiz deb qarashdi. Mushu bir tarixiy qarashlardagi xatoliklar oxir nima bo'ldi desa, bir tarafda Sharqiy Turkiston istiqlol Cumhuriyetining vakillari bilan bir tarafda Kuomintang tarafdan belgilangan ba'zi Uyg'ur rahbarlarimizning o'tirisida hattoki birlashma hukumat uchun suhbatlar boshlangan 11 bitim bo'lgan vaqtlarda bir yoki kelamidi rahbarlarimiz. Ularning birisida Ruslarning manfaatini asos qilgan bir ko'z qarash bo'ldi. Yana bir guruhda Xitoy hukumatining manfaatini asos qilgan ko'z qarashlar bo'ldi. Bu yerda Uyg'urlarning davlat qurish, mustaqil bo'lish ideyasi qurbon qilindi. Shuning uchun 40 ming qo'shin bilan g'olibona yurish qilib Manas daryosiga kelgan, Urumchiga 180 kilometr qolgan vaqtdagi bu Cumhuriyetimizning mag'lub bo'lishi tarixdagi eng chong xatoliklarimiz. Bu masala bizning yuragimizni davomli og'ritdi. Men de qarasam, tarixni bir tarix ko'zga tutib chiqsak, 1933-yildagi
Cumhuriyetimiz, müstakillik hareketimizde ahırda Hoca Niyaz Hacı'nın Ürümçi'ye ülkenin muavin reisi süpütüde kaytışı bilen 1944 yılı ve 49 yılı boğan Şarkı Türkistan 2. Cumhuriyetimizin milli müstakillik hareketimizden en ahırda yine Seyfettin Aziz'in ki Şinjan Uyghur Abdülmüray'ın reisi buluştu bilen ahırlaşıptı. Endi muşundak tecrübe savak, muşundak tecrübeler sizningçe bugünkü gündeki milli müstakillik hareketimiz yüz bir kılış mümkün mü? Mesela muşu müstakillik hareketimiz vatan sırtı ilip verilatkan hazır. En ahırda Ürümçi'ye kayta Şinjan Uyghur Abdülmüray'ın reisi yoki muavin reisi degan muşundak şekiller bilen ahırlaşıp tükendi degan savolni tug'dirdi odamga. Muşundak xatarning bor bo'lishi yoki yo'q bo'lishi yana eng oxirida bizning milliy mustaqillikdan iborat mushu prinsipimizga bog'liq ekan deb qarayman. Sizningcha hozir ilib berilayotgan milliy davoyimizda mushundoq tahdidlar mavjudmi? Nayeti to'g'ri, nayeti muhim bir savolni sordingiz o masala haqida. Mening shaxsan o'zimniki ojizona bir ko'z qarashimda 1933 yildagi Sharqiy Turkiston Islom Cumhuriyetining rahbari bo'lgan Hoca Niyaz Hacım hem shunga o'xshash 1944 yildagi Sharqiy Turkiston Istiqlol Cumhuriyetining rahbarlari bo'lgan bu rahbarlarimizda ki ko'z qarashlarning asosiy masalasi nima desa, bizda bir mustaqillikqa bo'lgan ideyimizdan nayt ojiz bo'lganligi. Tarixdan davomlashib kelayotgan Xitoy mustamlikchilarini nayt cho'ng ko'rish, shularning qo'lida yashash masalasida bir haqiqiy iroda bo'lib, biz mustaqil yashaymiz, erkin yashaymiz degan bir ideyaning qattiq bo'lmasligidan bo'ldi deb qarayman. Endi bugun biz davoyimizni boshladik. Qilyapmiz. Davoyimizdimi mushu Xitoyparastlik ideyasi hozirgacha milliy mustaqillik kurashlarimizga qorong'u ko'langisini tashlab kelyapti. Bu biz uchun intayin xatarlik masala. Her bir milletning mustaqillik masalasi shu millatning o'zida bo'lishi kerak. Shu millatning qo'lida bo'lishi kerak. Agar undaq bo'lmagan chog'da bu mustaqillik haqiqiy mustaqillik bo'lmaydi. Boshqa bir davlatlarniki kuchiga, shularga yo'linib qilish bu oxiri mustaqilligimizni yo'q chiqaradigan omillarning birisi. Shuning uchunmi mening o'zimning ko'z qarashimda Sharqiy Turkiston davosiniki yo'li intayin uzun. Agirtoqa ham mushkul. Shundoq bo'lishiga qaramay biz davomli holda bir narsani unutmasligimiz kerakki, tarixlardan tajriba saboq bilishimiz lozim. Masalan, Hoca Niyaz Hacım Tümür xalqining inqilobi qatnashdi. Qatnashib, Tümür xalqining bir tungamning so'zi bilan oxiri Ürümchiga kelib, Ürümchida qurbon bo'ldi. Ama shular nima desa, bo'lmasa Hoca Niyaz Hacım Tümür xalqining xatoligini yaxshi tushungan, bilgan. Lekin tarixdan biz to'g'ri xulosa chiqarolmadik. Biz ota-bobolarimizning, ajdodlarimizning xatolashgan azgallarga davomli besib keldik. Biz yangi narsalarni qabul qilamadik, o'zimizni isloh qilamadik. Dunyoning ahvolidan ba'zi vaqtida tajriba saboq olamadik. Shuning uchunmi bu masalalarda bizning shu taslimchilik ideyasi davomli hozirgacha kelyapti. Hozirmi Xitoy
komünist faşistleri, terör hükümeti aşı konu neyranlarını yine oturtturdu. Bu neyranlarda ne edilse Şarkı Türkistan'dan müstakillik hareketini, davasını ne etti? Bir her xil yollar bilen özünün dairesine elip yani şu avtonomiya degan qıltaqqa o'rtaq uzmoqchi bo'ldi. Biz endi avtonomiyanın qandaqligini bilemiz o. 55-yili e'lon qilingan avtonomiyani mening esimda bir qator ismini angladik. Ba'zi narsalarni o avtonomiya yo'q bo'ldi. Biz yine ba'zi bir odamlarimiz hozirgacha nima deyapti desa, yani şu avtonomiyani Xitoy demokratlari bilan birlashib Lemning degan qiltaqlarga tushish masalasini o'tirib qo'yapti. Agar biz ota-bobolarimizdan, ajdodlarimizning shu ochiq qilliq tajriba savodlaridan yana o'zimizga yetarli bir savod olmaydi ekanmiz, bizning bu da'voyimiz amalga oshmaydi. Shuning uchun mening deydiganim hozirgi vaqtda Xitoy hukumatiga qarshi turish shu da'voyimizni ilib berish bilan birga Xitoy hukumatiga bo'lgan o'zimizning ham xiyollarimizni tugutishimiz lozim. Hem şundan bilan o'zimizning ichidagi burundan davomli kelayotgan Xitoyparastlikka qat'iy qarshi turishimiz lozim. Bu demesim o tariximizi tecrübesek 33. yılı Hoca Niyaz Hacı'nın Ürümçi'ye muavin reis bulup qaytışıdan keyin davayımız hal oldu. Digil olmaydı, yine davamlaştı. Yani bu yani otonomiya veya ki bizning Uyg'urlardan chiqqan bir odamning rais bo'lishi veya ki otonomiya huquqi deganlar en ahirda yine bizningki davoyimizni hal qilolmadi. Yani davoyimiz davomlashib keldi. Demek qachonki mustaqillik meselesi hal bo'lmaydi ekan davoyimizda, demek davoyimiz davomliq to'xtamay mang'udu degan gap. Shunda bo'lganda hozirgi mushkullarda mushu xavfning yani milliy mustaqillikdan iborat mushu prinsipni yo'qotib qo'yish va shundaqla Hoca Niyaz Hacı va yoki ikkinchi jumhuriyatimizdagi ashundaq qora ko'langilarning qoidadan paydo bo'lib qilishining oldini olish uchun nimalarni qilishimizga to'g'ri keladi. Bu muhim tema yoki muhim savollarning birisi. Bizning haqiqatan hozirgi da'voyimiz Sharqiy Turkiston tarixining eng eg'ir shillarida ketyapti. Bizning hozirgi da'voyimizda Xitoy terror hukumatiningki iqtisodiy jihatdan ma'lum taraqqiyotlarga erishishi hem dünyadaki bazı bir iqtisodiy krizislar tufayli Xitoy hukumati dünyanın bazı bir memleketlerini qarzda qilib qo'ydi. Mushu sababdan Xitoy hukumati hozir nima desa o'zining azroq kuchlari bilan, iqtisodi bilan dunyoga patmay qutirayotdi. Bunun bilan yana bir tarafdan bizning da'voyimizning ichiga her xil istinbosotlarni terib, yana Xitoychilik ideyalarini yamrityapti. Shuning uchun menimcha eng oldi bilan bu davoni olib borgan chog'da biz bu davoning ichida o'zimizda bo'layotgan, davomlashib kelayotgan shu Xitoyparastlik ideyasiga qattiq qo'shtirishimiz lozim. Endi bu Xitoyparastlik ideyasi deganingizni qanday tushunishimiz kerak. Yani qanday sharhlash mumkin? Endi buni qanday bir nima deymiz? Qanday atash mumkin buni? Qanday yani qanday ta'bir berish mumkin? Endi her bir davrlarda
bu Xitoyperestlik ideyasi her xil şekil, her xil namlarla verildi. Mesela 33. yıllardaki meselesi de Sovet İttifakı bizden inqilabımızda Şinsey arkalık kontrol kıldı. Bunun da asasen Şinjan'ı terakki kıldırış, algı bastırış, Sovet İttifakı'ndan ittifak buluş degende 6 türlük siyaset arkalı Şinjan'da bir güllendiriş mezgilini keltirip çıkardı. Endi Şinsey şu vaktki Sovet İttifakı'nın Şarkı Türkistan'daki tesirlerden faydalanıp hakimiyetke çıkıp ma'lum mezgil Şarkı Türkistan'da bazı bir doğru siyasetlerini yürgizgen bolsa-mu ahirki vakitte özünün yine Xitoyligini kıldı. Bu mu İkinci Cihan Uruşu'da faşist Germaniyası Stalingrad ile Leningradlarını kurşakan devirlerde şimdi Sovet hükümetine yüz ördü. Şunun öyle Şarkı Türkistan'daki yürgizvatın bazı bir ilgar siyasetlerden vazgeçken oldu. Şimdi Şarkı Türkistan'da özünün siyasetini yürgizgen vakti de asasen Sovet hükümetinden bazı bir ilgar fikirlik ideallerini takıtış arkalı şu arkalık Şarkı Türkistan'ı kontrol kılan oldu. Lekin ahiri asiylik kılganda aşı barlık kolga kelgen utuklarını, ziyalılarımızını, damollarımızını, yazgıç şairlerimizini, inkılapçılarımızını kallık bastırdı. 130 neçimen adam Şinsey devrinde kıtıl kılıngan oldu. Endi keyinki vakitlarını alsak, bu kulcuduk kurulgan, ikinci katımlık Respublika vaktimizde mi, yeni bir türlük siyaset yüz verdi. Bu meselede Sovet İttifakı'nın rolü intayip çok oldu. Gerçi Sovet İttifakı özünün Şarkı Türkistan'daki coğrafi yıkıldığı menfaatleri asası da hem şununla birge Orta Asya'daki kırındaşlarımızın tesirleriyle Şarkı Türkistan'ı kontrol kılıp Şarkı Türkistan'da özüge bir mail hükümet kurmakçı oldu. Şu sebepten Şarkı Türkistan'da Şarkı Türkistan'ın şu vilayetinde inkılap oldu, galba kazandı. Lekin ahırı kelgendinin oldu degende Sovet İttifakı Şarkı Türkistan'da bir müstakil cumhuriyetinin meydana gelişine halimedi. Çünkü Uygurların müstakil bir devlet buluşu elbette onun Orta Asya'daki kırındaş cumhuriyetlerine tesir kıldığını bildi. Onundan başka Stalin'in mekturusu arkalık aytkanda şu vaxtdaki 7-8 milyon Xitay komünistlerini kolga keltiriş Stalin'in asası maksadı oldu. Şunun için Stalin gerçek Şarkı Türkistan'da ikinci Cumhuriyet'in kuruluşuna yardım vergen olsa özünün halk arada bir komünizm hareketini dünyaya yiyiş için bu nüfusu cih boğan bu memleketini kolga keltirişini asası maksat kılıp bu respublikanı koldan çıkaran oldu. Endi atanmış 1949 yıldan keyin komünistlerin neyrenleri burunqi Xitay militaristleri, Kuomintang hükümeti ve başkalarının neyrenlerinden texmi küçük oldu. Nime degen çağda bu avtonomiya degen narsani yürgizmekçi oldu. Bu avtonomiya arkalı Şarkı Türkistan halkı bir yoruqluq, azatlık berimiz degen şuarını koydu. Halkımız bu yılga öz ihtiyarı bilen kirgini yok. Yine şu Sovet İttifakı'nın, Sovet İmperiyası'nın mecburluşu, kol putumuzda bağlap verişi bilen bu siyasetler yürgüzüldü.
aslida bizning xalqimiz asrlardan buyon milliy mustaqillik uchun kurash qilib, ulug' sulolalarni qurgan, ulug' imperiyalarni qurgan, ulug' davlatlarni qurgan, ashunda to'liq bir 4 shartda to'liq millat bo'lib shakllangan millatning avlodlari biz. Aslida biz mustaqilligimiz uchun kurash qilishimiz lozim edi. Lekin Sovet imperiyasining mavjlar bilan birlashishi bilan bizni atrofdagi dunyo bilan uchrashishga yo'l qo'ymadi. Har xil to'zaq qillarni qurib, har xil ijtimoiy siyosatlarni, har xil jazo yurishlarini keltirish orqali 10 milyonlab inqilobchilarni inqilobchilarimizni yo'qotib, bugungi kun keldi. Bugun hozir Xitoy hukumatining ahvolini esa, ya'ni shu Xitoy hukmronlari yurgizgan, mustamlikachilik siyosatini yurgizyapti. Bu siyosat faqat mazmuni o'xshash bo'lsin, rangi boshqa. Bizning ko'plagan qarindoshlarimiz haqiqiy milliy mustaqillikni qo'llaydi. Lekin Xitoy hukumatidan manfaat olgan ba'zi bir holchilar yana shu avtonomiyani, yana shu Xitoy birligida bo'lishni, Xitoylar bilan bo'lishni hozirgacha xohlaydigan odamlar bor. Shuning uchun biz bu da'voyimizni yurgizgan vaqtida dushmanga qarshi kurash qilganda yana birsi g'olchilarga qarshi, munofiqlarga qarshi xayrlar bo'lgan kurashni birga birishimiz lozim. Shu ideologiyani biz olg'a bostirishimiz lozim. Milliy mustaqillik masalasi bir millatning hayotidagi bir hayotiy masala. Milliy mustaqillikka erishamagan millat oxiri tugaydigan millatdir. Shuning uchun bugun Xitoy bizni shu ahvolga tushirib qo'ydi. Shuning uchun biz milliy mustaqillik qarorimizni qo'limizda ching tutib, barliq imkonlar bilan jiq qiyinchiliklar bor. Shunday bo'lsa, shu ko'rishimizni oxirigacha berishimiz lozim. 1992-yili İstanbul'da kurulan Şarkı Türkistan Milli Kurultayı'nın siyasi kengesinin reisi bo'lgandingiz. Bu kurultay 1996-yili Şarkı Türkistan Uyg'uriston Milliy Qurultayı bo'lib Germaniyada ikkinchi qatim ochildi. Üçüncü qatimligi yana 2004-yili Germaniyaning Myunxen shahrida Dünya Uyghur Qurultayı nomida ochildi. Sizningcha 1992-yilda ochilgan Sharq Turkiston Milliy Qurultayıning davomi sifatida hozirgi Dünya Uyghur Qurultayı qarash mumkinmi? Shunda qarasak bo'lamdi. Yoki Dünya Uyghur Qurultayı Sharq Turkiston Milliy Qurultayıning davomi emasmi? Buni qanday qaraysiz? Bizning davoyimiz 1992-yilga kelgan chog'da bir dunyoviy yig'in chaqirishni o'ziga taqozo qildi. Shu munosabat bilan 1992-yili 12-oyninki 12-sidan 14-ga qadar Türkiye'nin İstanbul shahrida Sharqiy Turkistonliklarning yaqinqi zamondagi eng chong qurultay ochildi. Bu qurultayning nomi Sharqiy Turkiston Milliy Qurultayı bo'ldi. Shu qurultay yig'iniga ismdima 1000dan oshiq odamlar keldi. Bu qurultayning tantanasi shunday bo'ldi. Dunyodagi 10 necha mamlakatdan, O'rta Osiyodan, Avstraliyadan, Yevropa mamlakatlaridan, bu Yaqin Sharq mamlakatlaridan, boshqalardan bo'lib, Arabistonlardan bo'lib, nəhayət köpləyən mücahidlərimiz qatnaşdı. Məsələn, O'rta Asiyadan Ziya Səmidi, Abdurrahman Məxsum, Yusuf Bək Muxlisi, şuna oxşaş
pişivallarımız katnaştı. Onundan başka bu İstanbul'dan Eysa Bigem, şuna okşaş yine başkalar katnaştı. Saudi'den mi Hüseyin Kari İslam başlık bir kısım müteverlerimiz katnaştı. Benim karşımca bu kurultay bizning yakın zaman tariximizdeki Şarkı Türkistan'ın ötken əsrlərdə bolğan inqilablarını bir-bir yekillep, şunundan toğru xulas çıkarıp, 17 maddelik özünün programmasını dünyaya elan kıldı. Bu programma hazırgıca Şarkı Türkistan'ın müstakilliği üçün güreş kılıvatkan kıyındaşlarımızdan, teşkilatlarımızdan asasen nişan olup geldi. Mesela birinci maddede vatanımızın namı Şarkı Türkistan'dır. Hakikaten bu uluğundan şu kurultayda ötken əsrlerdeki ata-babalarımız kurgan inkılapның davamlaştırış yüzünden bu namını kullanılan oldu. Bu kurultay asasen İstanbul'daki Şarkı Türkistan vakfındaki rehberliği bilen hem şuna okşaş Saudi'deki kırındaşlarımızdan yardım bilen kuruldu. Ben şu çağda Şarkı Türkistan Milli Kurultayı Siyasi Kenişinin rehberi bulup saylandım. Hem de afsus ki başında bir ulu kurultayımız özümüzden işki cihetteki ittifaqsızlığımızın neticesinde paylaşalık uçup kaldı. Şuna bilen şundak yaxşı kurallarını kabul kılgan kurultayımız küpükке okşaş leylep durup kaldı. Hem de keyinki vakti da mesela 1998 yılı Dünya Uygur Yaşları kurulgan buldu, kurultayı kuruldu. Bunun gibi bu dünyanın her kaysi yerlerinden çok müteverler katnaştı. Ben katnaşkan buldum. Yani şu vakti da Dünya Yaşlar Kurultayı özü bir Şarkı Türkistan davası var. Şarkı Türkistan Milli Kurultayı'na bir vədi verdi. Bu vədi nime dese biz hazır yaşlardan uyuşup muşundak bir Dünya Uygur Yaşlar Kurultayı'nı kurduk. İnşallah gelecekte Şarkı Türkistan Kurultayı devamlı içilse biz şu kurultayının yaşlar komitesi olup koşulumuz degan mesele o'tirib qo'ydi. Bizning ko'nglimizda hakikaten shundoq bo'ldi degan ko'z qarash bilan cho'nglarimiz qayta shu chog'dagi Dünya Uygur Kurultayı'nın rehberleriga murojaat qilib, hattoki nasihat qilib, sizlar mushu gapinglarni turinglar. Biz bugun sizlarning shu kurultaylarga qatnashishimizdan sababi Şarkı Türkistan davasını bir bütün dava olsun dep katışıyatımız. Gelecekte inşallah biz bir bütün bir gavdi bulaylı degan tavsiyada bulduk. Afsus ki keyin Şarkı Türkistan Kurultayı'nın bu ikinci devlet kurultayı oldu. Bu kurultay Münih şehrinde bitildi. Ben katnaşkan buldum. Orta Asya'dan Kahraman Hocam Beyli Dursun İslam, Sabit Abdurrahman Katarlı kırındaşlarımız katnaştı. Anandakin yine bu Germaniye'den kırındaşlarımız katnaştı. Dünya Uygur Yaşlarının kurultayının rehberleri katnaştı. Dünya bu Şarkı Türkistan Information Merkezi'nin rehberi onun katnaştı. Aşında kılıp kurultay, ikinci kurultay oldu. Kırındaşlarımızın tekliği bilen, Orta Asya'daki kırındaşlarımızın tekliği bilen Şarkı Türkistan degan sözden ahırıga Uyguristan degan sözünü nizamnamaga kirgizmekçi olduk.
Yana bir hoşalındığa yeri bu şu qurultaydı mı? Birinci qurultayda bo'lgan shu 17 turlik modda davomlashdi. Endi keyingi vaqtida 2001-yili Brüsselda Sharqiy Turkiston Uyg'uriston qurultayi ekildi. Buningga dunyoning har qaysi joylaridan odamlar qatnashgan bo'ldi. Bu qurultayga Erkin Efendi qatnashdi, Amerikadan G'ulomidin Baxtullo qatnashdi, O'rta Osiyodan najib qarindoshlarimiz keldi, Turkiyadan, u yerdan, bu yerdan yaxshi qurultay bo'ldi. Qurultayda yana mustaqillik muddaosi, shuari, programmasi davomlashgan bo'ldi. Endi afsuski, keyingi vaqtida bu ishlarda cho'ng o'zgarishlar bo'lib ketdi. Uyg'uriston, Uyg'ur degan kalimaga qarshi odamlar, ba'zi rahbarlar oxiri ta'tir giyinib, Sharq Turkiston so'zini tashlab etdi. Men shundan hayronmanki, bu odamlarning bu o'zgarishdagi nima sirlar bordu deb hozirgacha hayronman. 2004-yilga kelgan chog'da yana Myunx shahrida Uyg'ur qurultayi ekildi. Bu qurultayga burungi koni peshvolarimiz qatnashtirilmadi. Bunda aytgan chog'da Sharqiy Turkiston davosini qilib, mustaqillik shuarlarini o'ttirib qo'ygan odamlar bu qurultayning sirtida qoldi. Men hayronmanki, menimi shu qurultayga boshda taklif qilmoqchi bo'ldi. Taklif qilamiz dedi, o'g'in taklif qilamiz dedi. Qarang, qanday bo'ldi desangiz, bu qurultayni hozir vaqtini deb qo'ysak, Xitoy hukumati bilib qolsa, buni to'sqinlik qildi. Shuning uchun vaqtini sana demayotimiz dedi. Ko'pida 4-oyning 6-kuni bo'lsa kerak, esimimda xatolashmasam, bu qurultay ichildi. Qurultaydagi nizomnomasini ko'rsangiz, programmasini ko'rsangiz, hayron qolasiz. 4 turlik narsa bor. Mening esimda qolgani Sharqiy Turkiston mustaqil, bizning vatanimiz mustaqil bo'lsa, shu mamlakat ichidagi butun millatlar barobar shularga o'xshash muomala qilindi degan narsa qo'yildi. Boshqa narsalarni yerda ko'p aytmay, bu qurultay mening nazarimda qat'iy shuni aytishim kerak. Buni aytmay bo'lmaydi. Ko'p odamlar bu yerga kelgan chog'da bu masalani aytishdan qochadi. Bu to'g'ri emas. Bu bizning tariximizga, milliy mustaqilligimizga, xalqimizning irodasiga xoinlik qilish masalalarni tekrorlamas. Shuning uchun deymanki, Dünya Uyg'ur qurultayining maydonga kelishi Sharq Turkiston davosidagi bir oqil chekinish deb hisoblayman. Chunki bizning davoimiz bir Uyg'ur davosi emas. Bir Uyg'ur millatining huquqlari davosi emas. Bir Uyg'ur millatining muxtoriyat davosi emas. Bizning davoimizning negizi, asosi adabi o'tgan asrning beshida qo'limizdan ketgan, Xitoylar tortib olgan, o'rislarning yordami bilan qo'limizdan ketgan, ashu qurbonlar jon bergan, qon bergan shu respublikalarimizni amalga oshirish, davomlashtirish. Şu devletni qayta amalga oshirishdan iborat bo'lsa, bu to'g'ri bo'ladi. Endi Dünya Uyg'ur qurultayiga nisbatan aytganda mening boshqa ko'z qarashim yo'q. Dünya Uyg'ur qurultayi bo'ldi, ba'zi ishlar qilindi. Chunki bu mustaqillik davosidan voz kechgandan keyin bir dunyoda buna biroz yo'l ichildi. Ammo lekin bizning mustaqillik davoimiz polashalar kelib qoldi.
Şunun için benim deydiğim, bazı kişiler benim bu sözümü anlap, qattiq narazı buluşu mümkün. Endi şunda bolsunmu, bir tarixning şahidi, şu zamanның şahidi buluş sütüm bilen, haqni sözlemey turamayman. Endi eğer Dünya Uyghur Kurultayı'nı Şarkı Türkistan Milli Kurultayı'nın ki davamı diyemesek, o çağda bizning davayımızda milli müstakillik hareketi gayip bo'lgan hesaplanamdı. Çünkü Dünya Uyghur Kurultayı hazır özüne bir teşkilat süptede Şarkı Türkistan halkının birden bir kanuni vekili de qaraydı. Bundaq şarayette siz biraz burun esketken meseleye qarasak, o çağda milli müstakillik hareketimiz tehdit aslında qalgan hesaplanamdı. Benim özümün göz qarışı bu. Dünya Uyghur Kurultayı kuruldu. Endi bunda aytgan çağda bizningki milli kurultayımızdan bir qancha qator eshilgan milli kurultayımızdan adablaridan, göz qarashlaridan, nishonlaridan yiroq qoldi. Aslida bu kurultay milli mustaqilligimizning adab qilgan bir kurultay bo'lishi kerak edi. Lekin endi ba'zi rahbarlarimizning ko'z qarashi bilan agar biz mustaqillikni da'vo qilsak, ya desek, bizga bir yordam qiladigan mamlakat chiqmaydi ekan degan narsa bilan Sharqiy Turkiston xalqining haqiqiy milliy arzusi bo'lgan mustaqillikni qo'rqmay o'zimizning programmamizga kirgizamiz. Bizning da'voyimiz o'g'ri yanchiqchilarning da'vosi emas. Bizning da'voyimiz 30 milyon xalqning milliy mustaqillik, erkinlik, azadlık davası. Bunda aytganda Sharqiy Turkiston davlatini qayta qurish davası. Shuning uchun biz o'zimizning siyosiy shuarlarimizni, o'zimizning maqsadlarimizni agar o'zimizning programmamizga yozolmasak, buni nima deb tushundirish kerak? Nima deb tushundirmiz? Bir yerda mustaqillik deb qo'yib, yana bir yerda avtonomiya deb, yana bir yerni qilsak, bu nima bo'ldi? Mening ko'z qarashimcha, Sharqiy Turkistonning mustaqillik da'vosi, mustaqillik maqsad adabi, Sharqiy Turkistonning mustaqilligi uchun kurash qilayotgan barliq qahramonlarini, jangchilarini, şunun qatnaşgan adamlarni bir yerga akila oladigan magnet u. Agar biz uningdan ayrilib qolsak, xuddi dunyo o'zining o'qidan ayrilib qolgandek, Sharqiy Turkiston davosini mustaqil bo'lish orzusidan ayrilib qolamiz. Shuning uchun mening deydiganim, ba'zi odamlar deydi, biz hozir mustaqillik desak, dunyo qo'llamaydi. İqtisadi yardım vermeydi, deydi. Bu mesele dava bizden davayımız. Eğer Amerika'nın ya Avrupa'nın davası emas. Bu dava mustaqillik davası. Halkның sözü bilen ro'yobga chiqadigan dava emas. Bu dava mustaqillik davası, kurash bilen düşmandan şu huquqimizni tortib olishlar keladi. Eğer başka devletning qo'li bilen başka devletin kuluyla kelgen bu atalmış galibelerdi görüp baktık. Tarihimizde. Mesela Çin seylerinde, mesela Çin'ki komünist hakimiyeti Rusların kuluyla ağan devirlerde, bu devirlerde yine Xitay'dan ayık aslığı yençildik. Müstakilliğimizde erişemedik. Şunun için biz her qandaq şarayitlarda müstakilligimiz nişanımızı unutmamasligimiz lazım. Eğer bunu unuttuk, bu dava yok degan söz. Ama lekin bir narsa var. 30 milyonluk ahalini teşkil qilgan bir millet
hech qachon o'zining davosidan voz kechmaydi. Ba'zi bir iqlimlar bo'lishi mumkin. Ammo lekin hozir vatanda qon oqqizayotgan Xitoy terror hokimiyati xalqimizni qirib millat sifatida yo'qotyapti. Bugun bo'pmi Xitoy hukumati men Sharqiy Turkistonni qilaman deydi, lekin Sharqiy Turkiston xalqining mustaqillik irodasi tarixdan buyon bu kuchli bir ahvolga, mundaq ahvolga kelmagan. İnşallah mundaq bir ahvolda biz tashkilotlar bo'lsin, mustaqillikni deydiganlar bo'lsin, demokratiyani deydiganlar bo'lsin, mustaqillikni deydiganlarmi eng oldi bilan milliy kimligimizni deymiz. Biz shundoq deb kelyapmiz. Hech qachon milliy kimlikni tashlab qo'ymaymiz. Ammo lekin bizning oxirgi hedefimiz, oxirgi nishonimiz mustaqillik. Sharqiy Turkiston mustaqil. Rahmat sizga, Ahmet Gambadika. Yine bir qıtım o'tirishimizda yana shu suhbatlarimizni davomlashtiramiz. İnşallah. Hürmetli televizyon köyçüler, şunun bilen bugünkü siyaset meydanı söhbet programımız muşaya dayaklaştı. Hayır hoş, keler kıtımlık sahnımızı görüşeyle.